Burgay xodimini qarindoshlari, otasi, onasi skorda yurmaydimi? Yuradi. Uni Xudo biladi qachon yurishini. Lekin mayda mashinalarni to'xtatib gap yo'q. Skorini o'tkazib olish kerak edi. Ichida og'ir bemor bor. Migalkalarni yoqib kelyapti. Ozgina vaqt kechikib borsa ham o'lim bilan tugashi mumkin bu narsa. Endi bu yoqda qanaqa katta kelyapti? Shunchalik katta odam ekanki, hamma mana skorigacha to'xtatib qo'yibdi. Bu ishi noto'g'ri deb o'ylayman. Odamda o'zida ham vijdon bo'lishi kerak, fikr bo'lishi kerak, fikrlash kerak. Endi buyruq bo'lsa, hamma narsani qilish kerak degani emas. Lekin noto'g'ri qildi. Yaxshi ish qilmadi lekin.